Assalomu alaykum ustozlar. Sizlarga career.edu.uz orqali talabalarga shartnoma yuborishni o'rganamiz bugun. Buning uchun career.edu.uz platformasiga kiramiz va ta'lim muassasasi nomidan kiramiz. O'zingizni One IDs orqali kirasiz. Va biz bu yerdan amaliyot bo'limini va amaliyotdan shartnomalar bo'limini tanlaymiz. Va mana bu yerda yangi shartnoma degan joyi bor va biz bu yerga shartnomani sterini, ya'ni biz ko'ryapmiz 201 577 va oxirgisi necha ekan? 724 raqamini kiritamiz va bizga mana bu mavjud bo'lsa shu korxona chiqib keladi. Agar mavjud bo'lmasa korxona chiqmaydi. Mana bu yerga bosamizdan keyin keyingisini bosamiz. Va biz bu yerda tanlashimiz kerak amaliyot muddatini. Biz amaliyot muddatini 27-kundan boshlab va 30-kungacha belgilaymiz. Va o'quv yilini tanlaysiz 2026-2027 va keyingisini bosasiz. Shartnoma shabloni bo'lsa amaliyot shartnomasi uchun va shartnomani yuborish qismini bosamiz. Va bo'ldi, bu shartnoma ketdi. Mana ko'rishingiz mumkin, oynada ko'rinib turibdi. Va shu oynada ko'ringan shartnomani yuborildi va korxona buni qabul qilib oladi.